Assalamu alaikum. Xulaladin Uz YouTube kanalida kurash muxlislari. Mana bugun xudo xolasi Samarqand va Pastdarg'om tumanida Qancharvoq mahallasida katta to'y kurash bo'lyapti. Hozir yosh palvonlarimizda Xurshid palvon Qashqadaryolik kurashyapti. Kim bu? Elboy akamiz bosh sudya. Bular chiqaring bo'ldi buni. Bular chiqaring bo'ldi. Chiqaring bular. Bo'ldi, keling, ilqib chiqaring bular. Kattasi qolsin bo'ldi. Do'stlar, like bosamiz qo'ldan kelgancha. Like'lar yemaysizlar bugun. Qo'ldan kelgancha kurashlar olib berishga harakat qilamiz. Katta tog'lar boshlansa, katta tog'larni ham ko'rsatib beramiz. Agar 100 mingta bo'lsak, do'stlar, kecha ham aytgandik, 100 mingta bo'lib qolsak, obunachilar bitta iPhone padarga qilaman obunachilarimizga. Shunaqaram. Farqi O'zbekiston qaysi chekkasida bo'lsa ham o'zim yetkazib beraman iPhone'ni. Oxirgi modeldan padarga qilaman. Yaxshi kurashib keladi. Faqat 100 mingta bo'lsa. Shuning uchun yangi kuzatuvchilar bo'lsa kanalimizga podpisasi o'qishni unutmangiz. Bir necha bor O'zbekiston chempioni, jahon chempioni, yoshlar o'rtasida sambo kurashda jahon chempioni. Behruz palvon Navoiydan. Behruz palvon O'zbekiston chempioni. Endanishni titulliga qarab kurashtiramiz. Erkin aka. Salom. O'zim chaqirib qo'yaman buni. Mana shu qorasini qo'yaman. Halol, halol. Bo'shasi kurashadi. Xurshid ukam bos gazini. Omadsiz. Qalon palvonni kira. Chiqar bir bo'ldi. Palvon ukamiz yiqildi mana Xurshiddan. Sizlar zotlang nima edi Xurshid? 300 ming. 300 ming mana yetib oldi Xurshid ukam. Rizamat aka bosh bugun. Zotini beryapti mana. Yaxki Xorazmlik palvon bilan. Ukam. Surxondaryodanmiding? Zufar ut. Elham yaktı. Otursun. Bu oldu. Zatı. Olaylar bana tanıştırıp ettim. Elham Palvan bulan.